buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Hazırlarımız kampüs bırak. Kalplerimiz oruç tabiz yırak. Osmos kongillerini kotaraydiğimiz. Bunun için asla kafa bulmayız. Yaşırın kameralar her tarafta. Her kende kola takım sen kule bak. Zor tabi da bizni koruyun her hafta. Hazırlarımız ya kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Kafa buluşuk. Mana assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xafa bo'lishi ko'rsatuv yangi, yangi talqinda, yangi dekoratsiyada, yangi yakka boshlovchi bilan. Un qarang, dekoratsiyani ko'rsataligini. Hey, xolasam bu yerda o'tiraman. Xolasam. Xolasam bu yerda o'tiraman. Mana shunda ham turib gapirishim mumkin. Xohlasam bu yerda o'tiraman. Mana mana shu yerda. Lekin bu yerda san'atkorlik joyiga aytganman. Az bugün mamta oturup durak Ali. Mazda de. Şimdi ben ne maklama? Bunu hiççem ilacı yok. Bunu uzizem cüde yakışı bile. Sal keç koyarımdan faydalarını fencer fardaya şuna boşla var hadi. Assalamu aleyküm azizler. Keç koymadınız mı siz? Haa ne maklum. Ben siz abarmak çiğdim mi kursatım? Mikrofonla tak kulumça boşla var genizli kare. Hayli. Kamilamızdan yasaydı otamız ama. Kamilarımız azizler demek boş kamiyimiz var. Boş kamiyimiz kendi göçünlükleri. Hem de kamiyimiz asıl bereke kalbasa ve göçt maksulatları. Hamkorlarımızdan ham bor. Hamkorlarımız Louis Gabor brendiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mikro kam savdo belgisiga ham o'z minnatdorchiligimizdan bildiramiz. Hamda xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvini boshlashimiz mumkin. Bugun xafa bo'lish yo'q dasturi mana bunday studiyada olib borishiga bir kichkinagina sabab bor. Bunga sabab o'zim, mana shu deklaratsiyani bir o'zim qurdim. Bir o'zim Avro Baxtash mana hozir boshlashimizdan 7 minut, 8 minut har doim kech keladi. Nima bahona? Keladi. Kasımım kop ketti. Mikrofon kop ketti. O yüzden kop ketmem. Siz de diyeyim ya bırakırlar. En yetişkere. Hamas yetişkere. Azizler, azizler. Bunların hamasın hazır, doğru mu? Ya ne demek geç geldi? Hamı korktum da geç geldi. Ama öyle. Aslında o günde bu dekoratörlerin kuruşumuzdan maksat. Şimdi bundan bir ağa yıldızlı olacağımızı aynen şu stüdyoya taklif kalalım. İlacı varsa, kelisi. Lekin kelişmesi ulaşsız ama varırız. Çünkü payda ulaşsız ama varırız. Demek azizler, yıldızlı olacağımız taşıyı buyurgenge kadar biz hafı buluşu yoktu. Koçada kılgen kiçkini hazırlığımızda nöbet versek. Tamam, şakalamız. Yine geldi de şu. Hafı buluşu. Oh,
Abror Baxtiyor, sizda shunday holat bo'lganmi? Albatta bilasiz. Sizda ham bo'lishi boshlangan, ham holat bo'lgan. Yo'q, boshingizni qotib qo'ygansiz. Lekin ko'chada ketayotganda menda ham bunday holat ko'p bo'ladi. O'ng yurisi o'ng yurib qoladi, chap yurisi chap yurib qoladi odamlar. Menda ko'p bo'ladi-da. O'shaning uchun odamlar qani faqat men shunaqa dovdirayman yoki odamlar ham shunaqa bir qatki yurishini bilmay qoladimi deb. Aytmoqchilarki, faqat men dovdirmaymi, boshqalar ham dovdirmaydi demoqchilar. Yo'q. Bu yerda maqsad bo'lmasi edi. Maqsad nima edi shu senaryo sizda? Maqsad odamlarning kayfiyatini ko'tarish. Har doimgidek. Har doimgidek. Kayfiyatni bundan-da ko'tarishimiz mumkin. Bugun o'ljamiz yulduzli, juda ham yulduzli bo'ldi. O, men maktabda o'qiganimda bular bor edi, hali ham bor edi, qarang. Mashinani bir yana chi men bitta narsasiga qoyil qoldim, o'zgarmagan. O'zgar, o'shinda. O'shanda. O'zgarni qanday qoldirsin? Men bitta fikr kelyapti. Mana shuni xalatimda yashlashsa kerak, muzlatkichda. Ha, bay fikr kelyapti bitta. Shundan gruppasini bo'lib olsak bo'lmaydimi? Qanaqa qilib? Yo'q, topamiz shuncha narsa qotib ketmaymiz. Yo'q, menimcha qila olmasa kerak. Azizlar, demak, kutib olamiz studiyamizda bugun yulduzli Afruz guruhi. Marhamat, kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar, marhamat. Marhamat. Qursoq bo'ladimi? Muzaffar akamning har doimgidek kayfiyati yaxshi. Jamshid akamda bugun tushkun ahvolda. Qiyin bo'ldi bu yoqqa kelish. Endi Jamshidni ko'rdingiz bu safar, endi Jamshidga juda ham qiyin bo'ldi. Qiyin bo'lmadi. Endi qiyin bo'lmadi demasi. Yomon ham bo'lmadi. Yaxshi ham bo'lmadi. Yo, yaxshi ham bo'lmadi. Boya siz bilan telefon qilganmiz, qiyin bo'yapti, o'zim borsam bo'lmaydi dedingiz. Olib keling endi. Nimaga kelmayman dedingiz? Okay, bir. Ko'rgim kelmadim bo'ldi. O's. Aytaveraman o'zingiz. Kelgim kelmadi, nima deyman? To'g'ri. Nega keldingiz endi? Kelgingiz kelmas. Qo'ymaganingizdan keyin aytdi, endi borish kerak edi, o'shani keldim mana keyin. Sizlarga tashrif uchun hurmat qilaman. Rahmat. Hurmat uchun katta rahmat va xush kelibsizlar. Hamma gaplarimiz hazil edi. Bizani bolalarimizni bolalari ham Afruz guruhini qo'shiqlarini eshitsin, eshitib qotdi bo'lsin. Yo, aslini olganda Afruz guruhini bu yerga chaqirishimizdan maqsad chuchulgan ushbu hazilni hozir ular bilan birgalikda ko'rmoqchimiz va sizlarga qoladi oxirgi gap. Efirga ber desanglar beramiz, efirga berma desanglar bermaymiz. Va sizlar bilan birga ko'ramiz. Endi xafa bo'lishi 1 yoshga emas, 2 yoshga katta bo'ldik. Endi ko'ramiz, qanday sharoitlarga mayli roziman desanglar beramiz. Lekin bugun xafa bo'lishning yangi formatini Afruz guruhi bilan boshlashga qaror qildik. Qadamingiz qutlug' bo'lsin. Iloyim, iloyim. Nima qilamiz, tomosha qilamizmi? Mayli, mayli. Ko'ringlarchi. Sizlar yaxshi keldinglar. Charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Mana mashinada chek kelib olmadingiz, nechasan? O'rtog'im ketdi, kiramiz. Ey, narsalar o'g'illaring. Mana matta narsalar, agar yetmasa oshxonada ham yana bor. Bemalol ishlab turasizlar. Xo'p, endi Jamshid o'rtog'im oshxonani o'zing parisan o'rtog'im. Maktabga olib bizga qarashamiz, narsalarni olib. O'zimiz artib yo'lga o'qilamiz, Jamshidga mana sanjar qarasiz, bizni yo'lda o'zimiz narsalarni to'g'ra bana qilamiz. Hojiblar qanaqa narsalar to'g'ra qilganmisiz? Bu yoqda zimniy bassey pastda yo'l tepada bilan sauna bor. Pastda. Ha. Sirakda. Bo'lmasa jami o'rtog'ingiz bo'lmasa, o'zing kirib endi oshxonani. Yo'q, endi ovqat bermasang bo'lmaydi. Yo'q, o'rtog'ingiz yo'q, yaxshimi? Bo'lmasa kamerasi olib yur. Hozir qanday bo'lgan? Sarı yaşlı çatır. Ha, çatır. Yok, bu ana nasıl oldu? Ya çıkıp kurtçular. Öyle değil. Bu stil. Bu yandı. Ya da sizin olacak mı? Korma. Mutlu. Thank you.
men tungida tursam, o'rtoq ich oylarlar edi. Nima fayda darchi yo'qmayapti? Bu yaxshi. Ukajonim, endi oshxonani ko'rsang, jamchida keyin, davay o'rtoq ich oylar bilan o'rtoq ich oy kiy. Sanjarning qarashlarimiz boshlandi. Davay Sanjar narsani olib kir. Bu qo'lingizni salichani ko'rib chiqaraymi, bo'ldi? Bu davay jamchida. Sanjar qarashdan Zara çıkarayla. Bana normalliği yevleyin ya bu. Jinlilik yapın demek ki de sen demek var o. Bu tek tane yapalım. Hadi korumak. Hadi korumak. Korku yapma.
Jamshdagi zo'r bo'ldi. Nima deyman endi? Bunaqa temada endi hazirlash baribir noto'g'ri-da. Jamshdagi men bitta narsaga hayron qolaman. Qana narsaga hayron qolasiz? Qana qilib yuragi yutib, ani birinchi ko'rganingizda no ichkariga kirib keldingiz. Endi avvalambor misol meni ko'zimga hech nima ko'rinmaydi-da. Misol sharpa degan ruh degan narsa o'zi ko'rinmaydi inson ko'ziga menimcha. Alloh tushida ko'rinadi, tushida. Tushida, tush boshqa narsa, живой boshqa narsa-yu ba'zi. Endi xalq ani ba'zi bir odamlar qanaqa tushunadi buni, misol qanaqa qabul qiladi bilmayman-u. Endi men bir tarafdan misol ishonvorasam-da je bunchalik bunaqa bo'yotganiga. Bir tarafdan juda tushunmayapsiz. Ko'zimga kimdir ko'rinmayapti, kimdir prikol qilyaptimi, kulyaptimi deb qiziqib kirasiz-da. Lekin Muzaffar aka men bu yerda prikol qotganga o'xshamadilar, hazillashayotganga o'xshamadilar. To'g'ri, rasmiy jiddiy bo'lgandilar. Endi biz Muzaffar aka bilan bunga bir 10 kundan ortiq vaqt o'sha dachaga borib, aka mashti biladi. Chiroq Muhammadni, Muhammadni yotqizasiz. Qarang, aka, xayol boshqa joydaligidan ham bor, kirganimda bor, joyi bor, sop qo'yilishini ham xayolimga kelmadi-da. Qanaqasiga bu joy sop qo'yilganmizni o'zi yaqinda kesuv degan narsa ham kelmadi-da xayolga. Oshxonada biz Muzaffar aka bilan gaplashganimizda aytdilar, dachaga, choyxonaga, tolaga chiqsa Jamshid ovqat qilish yaxshi qiladi. Jamshid ovqat qiladiganlardan keyin bo'ldi unda oshxonada mana voqea bo'ladi deb berganmiz. Oshxonada ham bor-u, lekin vobshe kamerani vobshe zo'r o'rnatishlar ham birinchidan, ikkinchidan anu leska bor-u, umuman ko'rinmayapti. Любой odam cho'chib ketadi, nimadir dars etib adarilib ketsa, xayol boshqa joyda bo'lsa cho'chib ketadi. Leskani to'r xilidan tanlab oldik. To'r xilini olib kelishdi, o'sha to'r xil eng ko'rinmaydiganini tanlab oldik. Aka, lekin men rostagasimga Ma o'yladim, ishonmasalar kerak edi bo'yladim. Eng qizig'ichi menga ham, yursan ham ichkari yurdib qolsa-chi, nima qilaman nomanni? Yo, o'sha joyda yaxshi kechib yotdim, o'rta ovqat men oldimda gaplashyotamiz ke deb qolishi mumkin u nomanni. Yo, unda konkretni qo'rqqan bo'lib qolaman. Voy nomanni, yo, endi misol aytish mumkin odam. O'rta biz bilan damlaymiz, gaplashib bu deb qolsa-chi nomanni, unisiga cho'chiyapman. Ya, xayol kelmadi, lekin gap. Agar sizmi, menmi, Muzaffar aka sizmi bo'lganingizda ham qiyin bo'ladi. Bo'tta ko'rosga. Yo, endi hammaga qiyin bo'lar, chunki yoningizdan kimdir o'tib ketyapti. Tembo'li bizni mana 4 kishidan boshqa hech kim yo'q. Tayyorgarlik yaxshi qilganmiz-da, tayyorgarlik yaxshi bo'lgan. Tembo'li to'da. To'da yana. Endi to'g'risi, men mana shunaqa narsalarni syomka qiladigan odamlarni qanaqa qilib qilar ekan deb hayron qolar edim. Qisqa bo'larmikin, yo'qmikin deb shunchaki biz o'tirib olib qo'ydik. Tajriba. O'tirib olib qo'ydik. Tajriba qilib ko'rdik biz. O'zlarimizdan yaxshi bo'lib ketdilar bu yoki shunday. Tajriba qilib ko'rdik va tajribamiz o'ylaymizki, o'xshadi va Jamshiddagi o'ylaymanki, bizdan xafa emassiz. Tajribangiz o'xshadi, o'xshamadi, xalq baho beradi endi. Xafa emasmisiz, xafa bo'lishni ko'rsatdi deb bitta kameraga ketdim. Xafa emasman. Kasalan bo'lib qolmadingiz? Yo'q. Okay, rahmat sizlarga unda. Sog' bo'ling. Azizlar, studiyamizda Abdonaviy Afruz
Azizlar, xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvini homiylarini tanishtirib o'tsak. O, homiylarimiz, bosh homiyimiz, Kendigul shirinliklari. Hamda asl baraka, kalbasa va go'sht mahsulotlari. Hamkorlarimiz ham bor, albatta. Hamkorlarimiz Louis Gabor brendiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mikrakam savdo belgisiga ham rahmat deb qolamiz. Har doimgidek, agar keyingi safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz. Xafa bo'lish yo'q, ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar, bo'pti. Hazırlarımız kampız bir ok Kalplarınız oğru çıştan biz yirok Ozmoz kongillerini kotara iteyimiz Bunun için asla hafa bulmaysız Yaşırın kameralar her tarafta Harkanda kola takam sen kule bok Zor tövüde bizni kule